Akalar, sizlar uchun hozir o'sha электрический тягач, 650 kilometr yuradigan тягач ni test drive qilib kelamiz. Haydashga berishmayapti. Shu yonligida o'tirib bir aylanib kelamiz hozir. Нормальный. Yurishi mana. Tabloni ko'rishingiz mumkin, уже 100 dan o'tdi. Ajoyib. Yurishi yumshoq. Konditsionerlar вообще чётко ishlayapti lekin. Bitta mana kamera, aqlli sensor bor. Bu yerda agar shofyor uxlab qoladigan bo'lsa yo qanaqadir hushidan ketadigan bo'lsa, texnikani o'zi avtomatik o'sha yo'l chetiga to'xtaydi. Shunaqa aqlli sistemalar bilan jihozlashibdi. Bu yerda mana ko'rishingiz mumkin, электрический texnikalarning зарядный stansiyasi bilan, mana hammasi электрический. Zaryadkaga qo'yib qo'yishgan mana bu yerda зарядный stansiyalar. Batareykasi o'sha BYDda ishlatiladigan sifatli batareykalar bilan jihozlangan. 600-650 km berishyapti, sizlarga 500 yursa ham солярка bilan gazdan ancha arzonga tushadi, akalar. Konditsionerlari bor, 360 gradus kamerasi bor. Garantiyalari bilan qilib beramiz. Agar sizlarga ushbu texnikalar narxi qiziq bo'ladigan bo'lsa, kommentariyaga narx deb yozing. Men sizga narxi bilan texnik parametrini yuborib qo'yaman.